Jamiyat rivojlanishi bilan jinoyatchilik va huquqbuzarlik shakllari ham murakkablashib bormoqda. Zamonaviy dunyoda jinoyatchilikka qarshi kurashning samarali vositalaridan biri ilmiy yondashuvdir. Aynan shu ehtiyojdan kelib chiqqan holda mamlakatimizda kriminologik tadqiqotlarni tizimli yo'lga qo'yish va sohada yetuk ilmiy kadrlarni tayyorlash maqsadida Kriminologiya tadqiqot instituti tashkil etildi. Institut jamiyatimizda xavfsizlik va barqarorlikni ta'minlashda muhim ahamiyat kasb etadi. Institut quyidagi ustuvor yo'nalishlarda faoliyat yuritadi: kriminogen vaziyatni chuqur tadqiq qilish va jinoyatchilik tendensiyalarini prognozlash, jinoyatchilik omillarini aniqlash va bartaraf etish bo'yicha samarali choralar ishlab chiqish, ilmiy amaliy tadqiqotlar asosida kompleks yechimlar yaratish, oliy malakali ilmiy kadrlarni tayyorlash va ularga ilmiy darajalar berish. Institut huzurida O'zbekiston Respublikasi Kriminologiya kengashi, Xalqaro ekspertlar kengashi, ilmiy darajalar beruvchi muassasalar va ilmiy kengash, shuningdek, institut faoliyatining asosiy masalalarini ko'rib chiqish va hal qilish uchun institut kengashi tashkil etilgan. Ilmiy kengash 16 nafar professor kriminolog olimlardan iborat bo'lib, yuridik fanlar bo'yicha falsafa doktori ilmiy darajasini berish faoliyatini amalga oshiradi. Institut jinoyatchilikka qarshi kurashish, jamoat xavfsizligini ta'minlash va ilmiy taraqqiyotga hissa qo'shishni istovchilarni mustaqil izlanuvchilikka taklif qiladi. Mustaqil izlanuvchilikka kimlar hujjat topshirishi mumkin? Huquqshunos magistr yoki unga tenglashtirilgan oliy ma'lumot diplomiga ega xodimlar. Mustaqil izlanuvchilar qaysi ixtisosliklar bo'yicha tadqiqot olib boradilar? 2025-yil yanvar oyidan boshlab Kriminologiya tadqiqot institutida oliy malakali ilmiy kadrlarni tayyorlash uchun yuridik fanlarning 12.00.15 kriminologiya, 12.00.08 jinoyat huquqi, jinoyat ijroiya huquqi, 12.00.14 huquqbuzarliklar profilaktikasi, jamoat xavfsizligini ta'minlash, probatsiya faoliyati, 05.01.12 kiberxavfsizlik, kiberjinoyatchilik ixtisosliklari bo'yicha ilmiy izlanish olib boriladi. Mustaqil izlanuvchilikka qachon hujjat topshirish mumkin? Har chorakning 1-oyi 15-sanasidan 2-oyi 15-sanasigacha. Mustaqil izlanuvchilikka qanday ro'yxatdan o'tiladi? Daraja ilmiy.uz elektron platformasi orqali. Mustaqil izlanuvchilik qabul shartlari qanday? Yuridik fanlar bo'yicha falsafa doktori ilmiy darajasi uchun mustaqil izlanuvchilikka talabgor quyidagi hujjatlarni ilova qilgan holda ariza yoki bildirgi bilan O'zbekiston Respublikasi Kriminologiya tadqiqot institutiga yagona elektron tizimi orqali murojaat qiladi. Dissertatsiya tadqiqoti asosini tashkil qiluvchi ilmiy jurnallarda chop etilgan kamida 3 ta maqola va bitta tezis, pasport nusxasi va 2 dona 4x6 shakldagi rasm, qisqacha biografik ma'lumotnoma, magistr yurist yoki unga tenglashtirilgan oliy ma'lumot to'g'risidagi diplom nusxasi, belgilangan tartibda tasdiqlangan mehnat daftarchasi yoki kadrlar bo'limidan ma'lumotnoma, ilmiy ishlar, maqolalar, tezislar ro'yxati, ish joyidan tavsifnoma, ilmiy rahbardan rozilik xati. Kriminologiya tadqiqot institutida mustaqil izlanuvchilik bu sohaga qiziquvchi talabgorlar uchun haqiqiy imkoniyatdir. Bu yerda ular yuqori malakali ilmiy rahbarlar bilan ishlash, zamonaviy tadqiqot bazasidan foydalanish, xalqaro hamkorlik loyihalarida ishtirok etish orqali jinoyatchilikni oldini olish sohasida muhim ilmiy hissa qo'shish imkoniyatiga ega bo'ladilar.